2024 yil o'zbek futboli uchun yangi chempionlar aniqlanadigan yil bo'lyapti. Bu umumiy o'zbek futbolida qiziqishni uyg'otadi, chempionlik uchun kurashni avjiga chiqayotganligini belgilab beradi. Har ikkalasi o'lim guruhidan chiqib keldi. O'lim guruhidan chiqayaptimi? Demak, ular finalga munosib. Final o'yini esa Farg'onada bo'lib o'tishi va mavsum avvalda qur'ada mana shu ma'lum bo'lib, keyinchalik Vodiyning boshqa ikki jamoasi chiqib kelishi bu niyatni to'g'ri qilib, keyin bu yog'ini o'zi ssenariy chiroyli yetib kelish desak ham bo'ladi. Jamoalarning imkoniyatiga to'xtaladigan bo'lsak, tarkib jihatidan Navbahor ancha kuchli. Andijon jamoasida jamoaviy ruh bor, lekin mavsumning ikkinchi qismini yomon o'tkazyapti. Demakki, 200% kuch bilan finalga, Navbahorga qarshi o'yinga tayyorgarlik ko'radi. Mana shunday holatda qaysidir tomonni oldindan imkoniyatini yuqori baholash qiyin. 50-50 deb baholayman. Muxlislarning o'zaro raqobatiga keladigan bo'lsak, Andijon tan olish kerak, so'nggi vaqtlar bir armiya sifatida zo'r shakllandi, ultras bulgurtlar. Bu O'zbekiston darajasidan yuqoriga chiqib ketdi, lekin unutmaslik kerak, mana shu trendni boshlab berganlardan biri Navbahor. Bu borada ham final o'ziga xos bo'ladi.